Moziyga qarab ish tutmoq xayrlidir degan edi ulug' o'zbek adibi Abdulla Qodiriy. Dar haqiqat, avval Chor Rossiyasi, so'ngra Sovet rejimi O'zbekistonni, shu jumladan Surxon vohasini bosib olishi jarayonida juda ko'plab yurtdoshlarimiz qurbon bo'lishgan. O'lkada yanada mustahkam o'rnashib olish maqsadida o'ziga qarshi bo'lgan barcha kishilarni jismonan yo'q qilishgan. Mustamlakachilarning qatag'oniga avvalo yurtsevar ruhoniylar, ziyolilar, harbiylar, xonliklar va amirlik amaldorlari, ishbilarmon boylar, mirishkor dehqonlar, xullas millatning eng sara qatlami tortilgan edi. O'zlarining jirkan jinoyatlarini oqlash uchun sovetlashtirish, bosmachilikka qarshi kurash, yer suv islohotlari, jamoalashtirish, yod unsurlarni tozalash, paxta ishi va O'zbek ishi kabi turli tuman siyosiy ishlar uyushtirildi. 100 minglab yurtdoshlarimiz bosmachi, amir amaldorlari, millatchi, aksil inqilobiy isyonchi, chet el josusi, boy, ruhoniy, mulla, imom va quloq singari damg'alar ostida qatag'onga uchradilar. Albatta, bugungi kunda o'zbek xalqining boy tarixi va madaniyati qayta xolisona tahlil etilmoqda. Vatanimiz tarixini tadqiq etish, o'qitish davlat siyosati darajasiga olib chiqildi. Tariximizning ayanchli, hasratli, fojiali oqibatlarini chuqur va atroflicha o'rganishda haqiqat tomoniga yondashish talab etiladi. Shuni hisobga olib, qatag'on qurbonlarini o'rganish va ularning nomlarini abadiylashtirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2020-yil 8-oktyabrdagi 5598 son bilan tasdiqlangan qatag'on qurbonlarining merosini yanada chuqur o'rganish, ular xotirasini abadiylashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoyishi qabul qilindi. Unga ko'ra, vatanimiz ozodligi va istiqloli uchun kurashlarda jon fido etgan, millatni hurriyatga chorlagan, xalqimiz erki, ozodligi, mamlakatimiz mustaqilligi va milliy taraqqiyoti uchun kurashlarda shahid bo'lgan, Rossiya imperiyasi mustamlakachiligi hamda Sovet tuzumi yillarida jabru zulm chekkan, qatag'on etilgan fidoi vatandoshlarimiz nomlari tiklandi. Bugungi kunda Surxon vohasi tarixchilari oldida turgan yana bir asosiy vazifalardan biri viloyat, tuman, shahar va qishloqlarda yashayotgan nuroniy kishilardan ularning xotiralari asosida ma'lumotlar to'plash va ularni keng xalq ommasiga yoritishdan iboratdir. Men Umarov Ikromjon Ibragimovich, Termiz davlat universitetining tarix fakulteti jahon tarix kafedrasining o'qituvchisiman. Men Surxondaryo viloyat davlat arxiviga kelib, qatag'on qurbonlari bo'yicha ish olib boraman. Ushbu arxivning 18-chi, 76-chi, 96 va 122-chi fondlarda ish olib bordim. Bugungi kunda ham bu fondlarda ish olib bormoqdaman. Ushbu fondlarda ishlash natijasida men ko'plab mana shu qatag'on qilingan 1920-yildan toki 1991-yillar oralig'ida viloyatimizda, vohamizda qatag'on qilingan minglarcha yurtdoshlarimizni aniqlashga erisha oldik. Albatta, bu ishlar jarayonida Surxondaryo viloyat arxivida yaratilgan shart-sharoitlar haqida to'xtalib o'tishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda endi bu zamonaviy binoda joylashgan, bu arxiv zamonaviy binoda joylashgan, juda bir chiroyli, ko'rkam bino, uning ichida barcha sharoitlar yaratib qo'yilgan. Ushbu binoning maxsus zali bor. Shu zalda o'tirib, mana bu yerda kompyuter ham bor, sovutgichlari bor, mana bu yerning xodimlari hammalar xush muomala, barcha sharoitlar yaratib berishgan, kerakli bo'lgan fondlarni ta'minlab berishmoqda. Mana shu yaratilgan sharoitlar natijasida bu yerda olib borilgan tadqiqotlarimiz natijasida faqatgina 1920 va 1937-yillarga taalluqli bo'lgan 1742 yurtdoshimiz qatag'on qilingan, shularning ro'yxati chiqib keldi ushbu arxivda. Hozir yana bir 500 yaqin kishining familiyasi aniqlanib, ularni endi chop etish arafasida turibmiz. Bu yerda olib borgan ishlar natijasida bugungi kunda respublika xotira qatag'on qurbonlar xotira kitobiga ham kiritildi. Buni natijalari, shuningdek Surxondaryo viloyatining ham qatag'on qurbonlari xotirasi bo'yicha olib borilgan tadqiqotlar natijasida kitob chop etilyapti. Ana shu kitobga ham ushbu arxivdan olingan materiallar asos sifatida kiritilmoqda.
Ta'kidlash joizki, Surxon vohasida o'tkazilgan ommaviy qatag'onliklar O'zbekistonning boshqa hududlariga nisbatan o'ziga xos xususiyatlarga ega. Negaki, Surxon vohasi 1920-yilga qadar Buxoro amirligi tarkibida bo'lgan. Turkiston general-gubernatorligidagi ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy jarayonlarga unchalik tortilmagan edi. Bu hududda faqat Termiz shahrigina Rossiya imperiyasi ta'siri doirasida edi. Chunki 1888-yildan e'tiboran Buxoro amirligi tomonidan Pattakesar qishlog'idagi kechuvga alohida e'tibor qaratila boshlangach, qishloqda ko'plab savdo idoralari, do'konlar qurila boshlangan edi. Pattakesar qishlog'i negizida vujudga kelgan bu shahar yerli aholi tomonidan Yangi Termiz yoki Yangi shahar deb ataldi. Tabiiyki, hududda ro'y bergan ijobiy o'zgarishlar Rossiya hukmron doiralarini o'ziga jalb etmay qolmadi. Ular ham amir barpo etgan shaharda o'z tayanch istiqomlarini yaratishga harakat qilishdi. Negaki, bunda butun sarf-xarajat asosan amirlik zimmasiga tushar edi. 1916-yilning mart-aprel oylarida Jarqo'rg'on, Denov, Sherobod va Boysunda sodir bo'lgan ommaviy g'alayonlar imperiya hukumatini jiddiy tashvishga solib qo'ydi. Jazo kuchlari ishga solinib, bir nechta qishloqlar yoqib yuborildi. Ko'plab kishilar Sibirga surgun qilindi. Surxon vohasida mustamlakachilar ishtirokidagi ilk qatag'onlar shunday boshlangan. Bosqinchilarning zo'ravonligi shu tariqa his qilingan edi. Bularning hammasi o'lka aholisini chet el istilochilariga qarshi qilib qo'ygandi. Yuqoridagilardan ma'lum bo'ladiki, Surxon vohasidagi ommaviy qatag'onlarning birinchi bosqichi 1916-yilda sodir bo'ldi. 2020-yil dekabrdan to 2021-yil 26-fevralga qadar Surxondaryo viloyat davlat arxivida tadqiqot olib borgan Termiz davlat universiteti o'qituvchilari Ikrom Umarov, Xayrulla Qobilov, Baxtiyor Tojiboyev va Abdusaidov muzaffarlarning izlanishlari natijasida yangidan yangi ma'lumotlarga ega bo'lindi. Ya'ni Sovet rejimi yer-suv islohotlarini o'tkazish bahonasi bilan ruhoniylar 1928-yilning 1-noyabrdan 1929-yil yanvar oxiriga qadar o'tkazilgan yer-suv islohotlari natijasida Surxondaryo okrugida rasman 531 ta yirik yer egalari tugatilgan. Bu jami xo'jaliklarning 1.22% edi. Mulkdorlardan 8995 gektar sug'oriladigan yer tortib olinib, bu okrugdagi barcha yerlarning 8.3% ni tashkil etar edi. Ammo o'tkazilgan arxiv tadqiqotlari yer suv islohotlari natijasida mulki tortib olinib, qatag'on qilingan kishilar soni yanada ko'proq ekanligini ko'rsatdi. Jumladan, viloyat bo'yicha jami 1375 ta sobiq amir amaldorlari, ruhoniylar va boy xo'jaliklar tugatildi. Ularning egalari qatag'on qilingan. Qatag'on qilingan 621 oilada 4642 kishi yashashi, 68 kishi chet elga ketganligi aniqlandi. Faqat Sovet tuzumiga xizmat qilgan sanoqli boylarga oilasi katta bo'lgani sabab imtiyoz berilib, mol-mulkning ozroq qismi qoldirilgan. Ular ham 1930-1933-yillarda quloq sifatida tugatib yuborilgan. Achinarli tomoni tugatilgan xo'jaliklarning yarmidan ko'prog'iga hujjat qilinmagan. Bularning barchasi Sovet davrida ommaviy terror nechog'lik avj olganligidan dalolat beradi.